Habib Konor yakkakurashlar tarixidagi eng katta qarama-qarshilik atrofida ro'y bergan voqealar xronologiyasi. UFC 229 dushmanlikka aylangan raqobat. Oktagon tashqarisidagi to'qnashuvlar, media tadbirlardagi asabiylik. Barchasini yodga olamiz. Yil 4-may, Barclays Center, New York. Habib Nurmagomedovning chempionlik jangi oldidan UFC avtobusiga hujum uyushtirildi. Uning tashkilotchisi Conor McGregor. Avtobus oynasi sindirildi. Ichidagi ba'zi jangchilar jarohat oldi. Conor McGregor New York politsiyasi tomonidan qo'lga olindi. Shunchaki ayt qayerda bo'ldi. Mana bunday o'zingni ko'rsatishing keragi yo'q. Urush qilmoqchimisan? Yozib yubor o'zimga. Joyini ayt. Bu UFC tarixidagi eng katta jang. Men tovug'ingiz bilan urushmoqchiman, chunki men uchun bu yengil toifadagi eng oson raqib. Unda faqat chap qo'l bor. Bo'ldi. Kurash, grapplingchi. Yil sentyabr, Habib Konor jangiga bag'ishlangan birinchi matbuot anjumani. Sizga bu odamni kichik kalamush ekanligini ko'rsatmoqchiman. Ro'yxatimdagi navbatdagi mayda shaxs. Bunaqalarni ko'pini ko'rganman. Puli ko'payib qolganlar. Bizda yuzaga kelgan janjalda ko'rgandirsiz. Qo'rqoqlarcha qochib ketdi. Avtobusga hujum qilganimda kiyimini bulg'ab qo'ydi. Uning yurtiga ham bemalol kirib bordim. Hech narsa qila olmadi. Men Lobov uchun o'ch olishga keldim. Urush Lobov sabab boshlandi. Men bu yigitni sindirish uchun kelganman. Sindir, joyini ayt deganding. Mana shu yerdaman, qarshingdaman. O'sha kuni avtobus oynasidan ham ko'rmadingmi kelganimni? Mana o'sha fursat keldi. Nima qilasan? Nima qila olasan? Ha, hech narsa qila olmaysan. U menga yozsa bo'lardi-yu. Senda mening og'aynim bilan muammo bo'ldi. Endi javobini berasan. Bo'ldi va biz uchrashardik. Aytsa bo'lardi. Bir kishimi, ikki kishi, o'n kishi bo'lib kel deb yoki birga bir. Lekin u 40 kishini boshlab keldi. Xo'p, nega o'sha og'ayningdan so'ramading? Kimdir unga shapaloq tushursa, nega javob bermadi? Agar mening do'stim shapaloq yeganda, men undan nega javob qaytarmading deb so'rardim. Urushing kerak, kaltak yesang, keyin biz boramiz. Qanaqa o'zi bu jamoang? Hamma shunaqa kaltak yeb yurasanmi? So'rab olasanmi do'stingdan? So'rab ol nima uchun kaltak yeganini. Probably be the biggest fight of all time ever. I guarantee you, most likely, possibly, maybe. This is not only for title fight. Bu shunchaki chempionlik jangi emas, bu endi shaxsiy masala. Shunchaki jang emas. To'g'ri, men ehtiroslarga berilyapman, lekin buni nazoratga olishim kerak. U men bilan 25 daqiqa kurashishga qodir emas. Qanaqasiga kurashsan, ayiq ham men bilan kurasha olmagan. Men xohlayotgan narsa uni charchatib qo'yish. Sezyapmanki, dominantlik qilaman. U 4 marta taslim bo'lgan. 5-chi marta tapillatishi muammo emas. Uning hozir puli ko'p, motivatsiyasi qolmagan, uning maqsadi pul. Mening maqsadim uni sindirish. UFC 229 ochiq mashg'uloti, Las Vegas, Nevada. Men bu yerga uning boshini tanasidan judo qilishga kelganman. Ishoning shunday bo'ladi.